O'z uying o'lan to'shaging, uy olma, qo'shni ol deydilar. Xalqimiz bisotida uy joy bilan bog'liq maqol va iboralar yetarlicha topiladi. Yangi uy qidirayotganlar yoki bo'lmasa, uy ta'mirini o'zgartirmoqchi bo'lganlar ekran qarshisiga qulayroq joylashib oling. Xayrli bo'lsin, yana efirda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qaysiz siz? Bular Dilnoz opa, Dilnoz opa bular Shamsin aka. Xursandman. Mana shu uy, mana shumi? Mana shu. Mana shu yerdan kiradigan joy, ixchamgina. Xo'lasa. Qurilishda ishtirok qilganlar, hammasini bilarlar, hammasini ko'rsatadilar o'zlari hozir. E'tibor bergan bo'lsangiz, u hovli ham oldingi ko'rsatuvlarimizda ham ko'rsatganimizdek, uglovoyga, burchakka joylashgan, ya'ni burchakda joylashishini foydali taraflari ikkita tarafdan oynasi bor, yorug'ligi, qurilish mabaynida ham qiyinchilik tug'dirmaydi. Burchakda joylashgan xonadonda mashinalar kirib chiqishi ham qulayroq bo'ladi. Shamsiddin Tojiqulov, qurilish bo'yicha mutaxassis. Hovli olmoqchi bo'lsangiz, burchakda joylashganini tanlang deyishdan sira charchamaydilar. Bugungi qahramonimiz Dilnoz opa. Dilnoz opa o'zlariga yashashga uy qidiryaptilar. Bir etaj bo'ladimi yoki ikki etaj bo'ladimi, ularga farqi yo'q. Ularga o'zlariga ko'nglimga yoqsa bo'ldi dedilar. Xurshid Ibodullayev, aslida u ham qurilish bo'yicha mutaxassis, biroq xaridorlar bilan muloqot qilaverib, psixolog bo'lib ketgan desak ham bo'ladi. Dilnoza Nishonova, stomatolog, oilali, bir o'g'il va ikki qizning mehribon onasi. Ko'p qavatli uyda istiqomat qiladilar. Hovli qidirishga tushganlarga qaraganda, o'g'illarning boshini ikkita qilmoqchilar shekil. Yo'q, hali vaqtliroq, lekin oldindan harakat qilib qo'ymoqchimiz. O'shaning uchun o'sha keyinchalik o'ylab, hamma tomonlarni o'ylagan holda shunaqa kattaroq uy olishga harakat qilayotgandek bo'lsam. Xaridorimizga taklif etilayotgan birinchi uy Chilonzor tumanida joylashgan. Mana bu darvozaxona kirish joyimiz. Ikkita mashina bemalol sig'adi, Dilnoz opa. Ixchamgina ekan. Ha, ikkita mashina sig'adi. Ixchamgina bu yerda qo'l yuvish joyi. Nechta sot joyiga joylashgan? 208 sot, 208 sot joyiga joylashgan bo'lib. Salkam 3 sot. Ko'rsatasiz bo'lmasa. Bu kuxna yozgi letniy kuxna desa ham bo'ladi, qishda ham bo'ladi, hamma tarafi yopilgan. Udonlari keng, kattaroq. Hali plyonkasi olinmagan. Ha, bular hali plyonkasi olinmagan. O'sha hali odam ko'chib kelmagan sababli olinmagan. Kuxnada ovqatlanadigan joyi ham bor, mana mehmonlar kelganda, masalan, mana bu xona. Bu mana shu oshxonadan chiqqanda o'tirib ovqatlanadigan, bir mehmonlar kelganda o'tirib, stolovoy zona desa bo'ladi, yozda o'tiradi. Ha, dilnozpa balandligi yaxshimi? Pastlik qilmayaptimi sizga? Balandligi 3.20, 3.20 metr, 3.20 metr pishgan g'ishtdan qilingan. Patologlardan ko'ryapsiz, ortiqcha ishlov berilmagan, skromniroq variant. Ikkita oyna joylashgan, yorug'lik kirib turadi. Shamsiddinki isitish tizimi qachon qilingan bu? Oldin qilgan. Yo'q, biz yangi variant qilmaganimiz sababini aytaman sizga. Bu chugunli batareya. Agar siz mutaxassissiz, bu narsani yaxshi tushunasiz. O'shalardan ko'ra bular ham yaxshi isitishi, juda ham yaxshi holat, yaxshiligi bo'lgani uchun o'sha holatda qoldirilgan bu narsa. Salomatlikda joylashgan 3 sotuv joyda uy maydoni 220 kvadrat. Bu xaridorimizga ko'rsatgan uyimiz, birinchi ko'rsatgan hovli Siyakkasaroy tumaniga qarashli Salomatlikda mahallasi, buni ko'pchilik bilishadi. Yo'q, tinch joy, xurshtagam aytgandek, yo'qda o'zi yer maydonining o'zini narxi juda ham qimmat. Chunki shahar markaziga yaqin, bu eskidan o'zi qimmat mahalla. Bu yerda podvolingiz ham bor. Bu yerda podvol bor, isitish tizimlari, bu yerda kattagina xona bor. Agar xohlasangiz, bu yerda sport zali qilsangiz bo'ladi, bolalar o'ynaydigan joy qilsangiz. Mashq xonaning tagi podvol. Ha, mashq xonaning tagi polisi podvol qilingan. Endi bu yoqqa uyga kiramiz endi. Birinchi qavat bu xol. Mana shu yerdan xonalarga kirib ketaveramiz. Bu yoqda zimniy oshxona, uyda ichkarisidagi oshxona. O'sha oshxona bilan tanishtiraman sizni.
Ko'ramiz. Bu oshxonani ham boyaga laminatsiyalar hali olinmagan. Bu shkaf nima qilingan bu yerda aka? Narsalar saqlaydigan joy edi o'zi bu. Aslida bu oshxona bo'lmaganda oldin. Bu yerda ham kotel bor ekan. Ha, bu yerda ham. Kimiz buni oshxonaga o'zgartirdi. O'zi faqat tashqarida edi oshxona. Xonalari ko'pligi, oshxonasi ikkitaligi, oshxonasi jihozlangan, to'liq jihozlangan. Qandillar hammasi joyida. Kiraverishda o'ng qo'lda zal. 3 metrga 7,5 metr zal. Yaxshi, kattagina ekan. 7,5 metr zal. Ammo rigillari chiqqanmi bu yerda? Nima bu? Rigil chiqqan ekan. Ha, rigil qurilish. Qalqalonda. Mabaynda bo'lgan. Fasad uchun chiqarilgan. Bu yerda tashqarida ham agorod bor, ko'rib turibsiz. Faqat o'tga yashil maydon qilish kerak xolos. Bu zalni balandligi qurishdagi 380 buniki. Ha, balandroq. Chunki balandlik qilingan sababi mana qandillarni o'zini ko'rib turibsiz, kattagina o'sha pastga osilganligi sabab. Endi patolar baland bo'lsa chiroyliroq chiqadi. Nasibi. Endi shunaqa uy topaylikki, mana hech qanaqa ish bu yerda o'zgartirmay hech narsa qilmaydi deysiz-da. Bu uy holati qanaqa? Kirib yashil degan. Ha. Hech narsa qilmasligingiz kerak. Xonani umuman obstanovkasi, planirovkalari, obo'yi, ranglari nima deysiz, yoqadimi, yoqmadimi? Chiroyli. Biz bilan qilingan. Mana bu laminat kundalangga terilgani kengaytirgan xonani. Endi o'ziga yarasha dizayn asosida qilinganda hamma joyda bir xil ko'rsangiz ham bo'lmaydi. O'shancha. Oyna kattaligi hovlida daraxtlar bor. Mana bemalol yorug'likni ta'minlab beriladi xonaga. Ikkita tarafda ham oyna bor, ko'rgan bo'lsangiz, xona yorug' bo'ladi, keyin quyosh tushadi, issiqroq ham bo'ladi. Xona zahlamaydi-da. Eshiklar ham MDF'dan qilingan, mana yaxshi, sifatli MDF'dan qilingan. Bu yerda sanuzel. Bu pastdagi sanuzel, bu yerda yuvinish xonasi. Hammasi qo'l yuvish joyi, hammasi o'rnatilgan. Yangi hali ishlatilgani yo'q. Vannada akrilmi? Akril demoqchi bo'lsiz? Ha, akril. Birinchi qavatdagi yotoqxona. Endi asosan birinchi qavatda ota-onalarga mo'ljallangan bo'lar ekan yotoqxona. Ikkinchi qavatga noqulay bo'lmaslik uchun yoshi katta qari insonlarga yotoqxona qilsa ham bo'ladi. Buni ham oynasi kengroq, ko'chaga qaragan oynasi, ko'chadagi o'sha agorod borazgina o'sha tarafga qaragan. O'zi ham kattagina ekan, yaxshi. Ha, kengroq. Bemalol chunki mana bu yerga shkafini qo'ysa bo'ladi, bemalol joylashtirib. Televizor qo'yishga joy bor. Kravatlar ham katta-katta sig'adi bemalol. Xonalari kattaroq, patologlari ham balandroq. Shinamligi yoqdi, ham juda anaqa kichkina joyda katta uy qurilganligi. Endi ikkinchi qavatga ham ko'tarilsak bo'ladi. Zinalari ham sifatli qilingan. Ko'rib turibsiz, chiqish qulayroq, eng asosiysi. Mana ikkinchi etaj. Ikkinchi etajda mana bu balkoni. Hovli bemalol ko'rinadi. Mansarda hisobida ekan-da bu yerda. Ha, mansarda hisobida. Nima uchunki bu yerda juda ham baland bo'lgani uchun uyda imorat. Imorat o'zi baland qurilgani uchun kak mansarda bo'lib, lekin mansarda bu bo'yi past va kichikroq emasa, bemalol hammasi xonalarga ta'minlangan. Bu yerda xona. Bu ham ikkinchi etajdagi kattaroq bir xona. Eng yorug' xona mana shu bo'lsa kerak, adashmasam. Hamma joyda. O'yinlari ko'p, ikkita tarafga qaragan. Abo'ylari ham yaxshi italyanskiy, germanskiy abo'ylardan qo'yilgan. Parketlari ham yaxshi. Bu yerda butun uyda avtomatikasi joylashtirilgan, o'sha elektrikasi, mana shundan rozetkalar, svetlar hammasi shu yerdan boshqariladi. Tak, bu yerda bitta xona bo'yapti yana. Bu yerda yana bitta xona, buni
olasiz, o'zingiz uchun kabinet qilib qo'yishingiz mumkin. Ixchamgina kabinet qilib qo'yishingiz mumkin. Bu yerda ham televizorga, konditsionerga hammasi joylari qilingan. Xavotir turgan bu. Dim bo'lib ketganda dim qovoq chiqib ketadi. Bolalar yotoqxonasi. Uchta bolaga mo'ljallangan. Reshotkasi nima endi do konca qilinmagan oxirigacha? Reshotkasi endi o'zimizga mana shu narsa qulay bo'lgani uchun shunday qilingan. Bolalar necha yosh bilasizmi? Bolalaringiz katta bo'lsa ularga reshotka ham shart. Bo'ladi. Xonadonning holati, ta'mirning holati o'rtacha deya olaman. O'rta qimmat materialda ishlatilmagan. Biznesda bilinadi. Nikelni poruchin qilingan. Reshotkalarda ozgina bilinadi. O'zini o'sha motorchiga bor, o'sha turbasi qo'yilgan, o'sha havo topib ketadi. Yo, havo. Yo, shunchaki dim bo'lib ketadi-yu, havo masalan yozda konditsioner o'chib paytlari kelganingizda obetlarda dim bo'lib turadi, o'sha payt mana shu dim havo bu yerdan chiqib ketadi. Havoni almashtirishga. Yaxshi. Так, yana bor, yana bitta xona bor-a? Yo, birinchi etajda, ikkinchi etajda qilingan. Lekin endi ikkinchi etajda ko'proq isib ketadi, ko'proq havo dim bo'lib ketadi ikkinchi qavatda. O'shani hisobiga shu narsa qilingan. Mana ikkinchi qavatda ham yuvinish xonalari qilingan, xuddi birinchi qavatdagidek. Buni ham kafillari mana chiroyli o'ziga xos dizaynga ega. Natijada patolog qilingan ekan, shunisi zo'r ekan. Endi natijani patolog qilingani suv teksa ham bilasiz. Endi 22-chini bo'ladi. Bu ham spalni bo'lsa kerak. Bu ham yotoqxona, 2-chi qavatdagi yotoqxona. Kattaligimi. Bu ham 1-chi qavatdagi bilan aloq hajmi bir xil. 1-chi qavatda. Nechta farzandingiz bor, Tunasbek? 3 ta. Nechta o'g'il, nechta qiz? 3 ta o'g'il, 2 ta qiz. Pastagi mashina tagi pastda ham spalniydi, to'g'rimi? Ha, bir xil. Birinchi qavatda ko'rsatgan bo'y ota-onalarga degan joyim bilan. Bemalol kelin tursangiz ham bo'ladi-da. Ha, bemalol tursa bo'ladi. O'shanga mo'ljallangan. Endi narxi qanaqa buni, Shamsnaka? Buni narxi 160 ming. Narxiga to'g'ri keladi, to'g'ri. Agar 200 ming, 300 ming atrofida 400 minggacha bu yerda uylar bor, ular boshqacha. Lekin buni narxiga inobatga olsangiz, qilingan remonti, keyin ishlatilgan materiali, joyi katta emasligi o'sha nuqta, o'shaning uchun nuqta qimmat bo'lib chiqmaydi. 160 ming endi boshlanish narxi, to'g'rimi? Ha, 160 ming agar yana realni mijoz bo'lganda kelishiladi. Endi markazdagi domlarni narxini ham o'tgan safar ko'rdingiz, 190 minglik odamlar dom xohlayapti markazdan. O'zi boshlanishi 180 ming, 190 ming atrofida edi. Endi xonadon egalariga срочно pul zarroq bo'lgani uchun 160 mingga beramiz deb taklif etishdi bizga. Puliga juda ham zo'r. Taklif qancha ko'p bo'lsa, bir qarorga kelish ham shuncha qiyin bo'ladi deyshada. Biroq taqqoslash, solishtirish ham tanlovingizga ijobiy ta'sir qilishi aniq. Shu bois biz ham ikkinchi xonadonni ko'rgani Yunusobod tumaniga yo'l olamiz. Bir qavatli uylar bugun urfdan qolgan desangiz adashasiz. Shinamgina o'zbekona uyga nima yetsin degan uch xaridorlar hamisha topiladi. Qurishdagi mana shu ikkinchi sizga. Andropa birinchi. Bir etajli ekan bu. Chamaroq qurilgan bir etaj, fasadi ham 15 metrga yaqinroq. Yaxshi. Yashil maydoningiz, bitta yashil maydon bor. Zo'r. Ikkinchi xonadonimiz Bodomzorda joylashgan, Bodomzor mahallada joylashgan. Bitta tomonimiz akvapark, Disneyland, ikkinchi tomonda to'g'rimizda aylanadigan joy, ya'ni xotira maydoni. Ikkita mashina bemalol kiradi. Xo'sh, aka. Tomonda yana maydon bor.
Так. Бьем адашма сам, что бренчи у Хонадон Дюша. Красный майдан и Бархан. Чем учат сотую тянды? Сотую тянды. Уйти я болен, я не буду там, я не буду. Улан и пьет тянма. Она кореш мызда. Чап колда бала ятаханасы. Детский. Бұтты ламинаты қыматырауға адашмасам? Көпіру сұқатты нәрсен әшіргер, енді қонаны қажымен қаттырауға. Дейм ола, күште болайын өлелейін, көріп ішеден соғылады. Шүркелерем, сұқатты шүркелерем, әкфалерем. Абойларым тұр берем. Абойларым. Қанчы бұтты үш ярым тұр метр ма? Абойларым үш ярым. Радиатор көрмейін маң бұтты? Бұлда қамас көрмейін бұл ағына құрыстарым бұтты. Қамағы күй, өпші бұнды майданы көрмейін бұл. Енді теплі полы өзі етады ма шынарсын? Ол артылан кетады, теплі полы жүді сұ. Ешілер яқшы екен, яқты маңды. Енді ағыр бе. İkide üye sotuklara değerli bir hal, lakin ikinci üye demek ki kotra ve kingra kornada manım ki şu ana kadar pataloklarını uzunluğu balanlığı nüksabı geçikli. İşler hoşta geliyor benim siz mutahassisin de şu mesela da davullar yem hamasa indiftaklin yani. Көп құрылышларды етуі берсіз? Вагонға құрылышады көп жүрі. Бұл даборларды елде қылышмейді. Енді мұнақса қаражат көп құрау, ұшаңыз қолдың көп қылышмейді. Бұл үшесілі қамасыз өлімге. Хан ешен бара, үші құрығы барым чы? Ешен бара. Яқшы, бәрдіңі ма бар ақа? Бұл үшесім, ой үш жөйген, Kafirlerden kurtursun, Hıhtoy'da kafirlerden. Sağ olun. Yakışı, sıfatlı. İstişmaslamak için başlıyor. Köp köp ol, bayağı para etkenizlik. Yerine böyle iş kurtarken içerisinde iki tavaşlama var idi. Bu iki arasını bitti atsayız, bana şuna kaptan bitti buladı. Bu cüleyim. Kaptalavuş. İçerisinde iki de çoğlaşan çok kovlu da yok. Çıkarıda kaptalavuşlar neyine. Uzunluğunu görüyorsunuz, bir arada fakat kuhunu mebilde kuruş gerek, bu arada başka bir şey yok. Hala siz gayetkenim, bana rüşvet kasına o koyganız, sizi kuruşuz için. Hemen bana gelmeniz. Çünkü bu kuhunu evlendiniz. Hemen işte başkanız, başkanları iki taraftan, başkanları. Yok, katta zar. Mehmon kutadigan xonalarga kirish, kirib o'tishlar ham boshqacha qilingan. Tashqaridan ham kirsa bo'ladi, ichkaridan ham kirsa bo'ladi. Xonadagi mehmon kutadigan joy. E'tibor bergan bo'lsangiz, katta ekan. Hovlini markazida joylashtirilgan zal. Chunki bemalol darvoza xonadan ham kirib kelayotgan odam ko'rinadi, yashil maydon ko'rinadi, oynani kattaligini ko'rsatsa yorug'lik ham shamlar beradi. Панорама для войны, мода, да, все. Хам йоды выпали, не рама, а мча? Ашкара дайдем одам, ишкара курмиды. Ашкара дайдем, ишкара курмиды. Ишкара дайдем, ашкара бьем одам, курмиды. Хорош, бьоды. Алоқыда дүшой кабина қойылген, мектасы қойылген, мехмандар үшін. Бұл Өзбекистан кафелі бұл? Өзбекистан кафелі бұл. Өзбекистанның сырлары кафелі бұл, құд дүшен көшел, деген бұл Қытайды кер. Қытайды ем шынағы бір қыл, келесі бір қылда әжірі шықиын. Өзбекистанды кер, ем яқшы шықы, қазы бұл нәдем яқшы шықады. Деген
Душовой кабина ям борлиги ёқди нимага? У уйда иккита ванна, туалет, хамас бидейлар хамаси билан бирга эди, лекин бу ерда икинчи хонада душовой кабиналар ям бор, бу жуда ям қулай. Ва ниҳоят охирги хона Avoylar ham boshqa xonalar bilan farqliroq. Ko'zga ortmaydigan. Laminati bir xil ekan hamma joyda. Koinalar bir xil. Mexanizmlar bir xil. E'tiborlisiz, agar siz qiladigan rejimi yo'q, faqat ochiladi. Proyektor qiladigan xos ko'rish kerak deb. Favoritni otkidnoy. Buni yo'q ekan. Tepasi chiqadi. O'sha hamma oyna yo'l-yo'y qilingan, tashqaridan ko'rinmaydi ichkari bu oyna. Chunki e'tibor berganingizdek, bu hovliga kirganda hamma taraf oyna. Ko'cha tarafdan yorug'lik ko'p ta'minlash uchun ko'proq oyna qo'yilgan. Bu yerda yashash maydoni nechi kvadrat? Yashash maydoni bu yerda 150 kvadrat. 150 kvadrat. Xona soni ko'rsak, yo'q, 3 ta, yo'q, 2 ta, 5 ta. 5 ta bo'lganidek ko'rinadi. Beshta boyagidek bilan bir xil. Endi bu yoq boyagi ham bir etaj o'zi. Ikkinchi etaj masalasi kattaroq bo'lgani uchun foydali xona qilib yuborgan, foydalanish xonasini qilib yuborgan. Ikkinchi etajga ham o'sha tarafdan uni yutug'i uchastkada. Endi praktikni kvartirada kvartiraning o'rniga undan ko'ra uchastka. Ham nariga xonada sirlashtirilgani masalada. Hammasi utuplet qilingan. Tipalari. Ha, utuplet qilingan. Hammasi qilingan. Yo'qda sirlagan utuplet bo'ladi. O'zini maxsus o'sha utuplet qiladigan o'zi maxsus o'zi anaqasi bor. O'zi gidrotermoizolyatsiya degan narsa bor. Stiklovata. Stiklovata qo'yiladi. Bir qat keyin ustidan уже профнастил yopiladi-da. Bu chiqqanimizda sezildi misol uchun. Klientimiz ozgina injiqroq, chunki bular o'zlari yaxshi joyda yashab o'rganganlari uchun bular yaxshiroq joy. 100% pishgan ishlar qilingan har ikkala uchastka ham, har ikkala uchastkasini ham xonalarini ko'rgan bo'lsangiz, pashti standart, bir xil. Mana shu perdarovkani ham hammasi pishgan ishlar. Hammasi pishgan ishlar, sifatiga u hali yana kelganingizda men yana tushuntiraman, bunga vaqtimiz yetmaydi, hammasini men sizga ignadan ipigacha tushuntirib beraman. Hozirgi umumiy tashqaridan ko'rinish, ichkaridan ko'rinish narsasi dizaynlarni ko'rsatayapman. Hali yana savollaringiz bo'lsa, keyin tushuntiraman. Devorlar tekisligiga ham ahamiyat bergandirsiz. Devorlar ham tekisi nihoyatda urug'ini olib chiroyli qilingan. Hozir sal notekisroq joylansam, сразу lazerim olib kelib ko'rsatib beraman-da. Menga mana shu xona ko'proq yoqdi, nimaydir. Chunki nima uchun bu xona yoqdi? Mehmonlar ko'proq keladigan xonada bu. Mehmonlarga yoqqandan keyin yorug' mana bu bosh og'ritmaydi. Yaxshi dam olsa mehmon ko'z og'ritmaydi, ko'z og'ritmaydi. Xo'sh, shansni 7-chi. Na endi narxiga keladigan bo'lsa. Buni narxiga 180 ming. Buni narxi 20 ming qimmatroq ekan, birinchi ko'rgan joyimizdan. Uyi, holati, qilingan ta'miri, joylashgan joyi, xonalarni samarali xonalardan bir-biriga qulay qilib joylashgani menga juda ham yoqdi. Bu yoq O'zbekona mahalla. O'zbekona mahalla. Shuna suvni bo'yi ekan, chiqib bemalol aylansa bo'ladigan joylar ko'p ekan. Oldidan bo'sh suv kanali tushgan, kattagina bu yoqda akvapark, oliygoh, institut joylashgan. Endi mahalla O'zbek mahalla. Xo'sh, buni qanchalik kelishiladi? Endi hozir bular ham qaysidir narxga bog'lanib qolish uchun bo'lish narxlari kerak-da bularga. Qancha kelishasiz? 5 ming, 10 ming kelishsa bo'ladimi? Qanaqa? Endi 5-10 ming kattaroq summada albatta kelishlarda. 5-10 ming bilan chegaralarni qo'ymaymiz. Agar bular kelsa, yana gaplashamiz. Hozirgi aytayotgan summangizga hozir mebellirovkasi yo'q. Umuman to'g'ri, mebel hech qanaqa kirmaydi. Kuxna ham kirmaydi, to'g'rimi? Kuxna mebel. Yo'q. Mana shu siz shu ko'rgan hovli shu holatda. Shu turishida. Endi narxi sal qimmatroq. Mana umuman olganda. Lekin birinchidan kelishiladigan joy bor dedilar. Ikkinchidan baribir yaxshi narsa sal bo'lsa ham qimmatroq bo'ladi. Bekorga qimmat bo'lmaydi deb o'ylayman. Valist yoqdimi? Mani bu voyaq ko'proq yoqdi. Ko'proq yoqdi. Ha, bu
ikki qavatli ku. Yo'q, ikki qavatli yaxshi-ku. Zinnalasam, anaqa qiyinchilik tug'diradi. Ikki qavatli, ha? Sizda oilangiz ham qichqaroq ekan shekilda. Sizga mashhur yetadi. Qavatli uyda ko'p xohlashmaydi, chunki ko'p xonadonlarda hozir bilamizki, ikkinchi qavatga odam ko'p yashamaydi, ya'ni ko'p chiqmaydi. 5 xonadan iborat bo'lib, buni foydalanish maydoni o'xshi 150 kvadrat metrga joylashtirilgan. Xonani oynalari keng, yorug'roq, hovlida yaxshi maydon bor, bu yoqda ham chiroyli. Yo'q, hovli ham juda katta, ikkita podvol bor, hozir mana ko'rsataman. Qani yuring bo'lmasa. Bu xonalardan tashqari yana bonus bor. Yo podvol, ha? Mana perilan bir narsa qilib qo'yish kerak ekanda, opasni bolalarga. Foydalansa bo'ladi. Xo'jalik mollari saqlaydigan joy, qilinadigan joy qilingandi, lekin buni tozaligini ko'rgan odam men bu xonada bo'lmaydi. Ustaga siz e'tibor bersangiz, pastdagi podvolga ham sifatli maqsadda ishlatilgan eshiklar, ko'pchilik bunaqangi qimmat eshik qo'yishmaydi. O'sha tashqarida ko'rgan eshiklaringiz, hamsa bu yerda ham podvolda ham qo'yilgan. Uchta xona ekan. Shunda podvol necha kvadrat bo'lyapti? Menimcha bir 4 ga 5 bo'lsa kerak, ha? 4 ga 4. Ha, 4 ga 4, yo'qda 4 ga 4, yo'qda. Dam olish xonasi qisi bo'ladi buni. Xohlasangiz dam olish xonasi, xohlasangiz qayda bolalarga dars xona qilib bersangiz ham bo'ladi. Kitob o'qiladigan joy qilsangiz ham bo'ladi, chunki podvolda ham ko'plik bor, issiq, tinch. Eng asosiysi tinch. Kichkina xonasi. Nargi xonasini sport zal qilsangiz bo'ladi. O'zi uchun qanaqadir foydalanish. Sushilka qilsangiz bo'ladi, qanaqadir. To'g'ri, sushilka qilsam shu. Nima kerak bo'lsa. Dilnoza opa, bu yoq katyor, o'sha podvolda isitish moslamalari joylashtirilgan. Boshqariladigan. Ham boshqariladigan. Yomkis qo'yilgan, boiler qo'yilgan. Bir xil naporda keladi, hamma suyiz, hamma joyda. Rejim shubdan boshqariladi. Xohlagan temperaturani qo'ysam bo'ladi? Xohlagan temperaturingizni qo'ysangiz bo'ladi. Undan tashqari ikkita joydan suv ochadigan bo'lsangiz, napor kamayib qolmaydi. Nasoslar qo'yilgan. Yaxshi. Gazda, gazda ishlaydi. Endi nasoslari to'xta ishlaydi. Podvoldagi oxirgi xona. Endi bu podvol bo'lgan bilan bir qorong'ulik xona emas. Bu yerda chiroqlar mana hozir bitta chiroq turibdi. Agar bu chiroqni o'chirgan taqdirda ikkita oila bor, yorug'lik ta'minlanib turadi bemalol. Chiroqlar sonini ko'paytirsa bo'ladimi? U yaxshi fikr. Xuddi mashina o'ziga hozir gips kartonni o'ziga teshib, teshiklar qilib, o'sha qo'shimcha sinovlarni ko'paytirishga sizga bitta imkoniyat bu yerda o'sha katalogda orqasida sim qoldirilgan. Chiroqlarni yanada ko'paytirishingizga alohida simlashtirilgan sim qoldirilgan. Devorlarni materiali nimadan? Beton bo'lsa kerak. Bu podvol bo'lgani uchun to'g'ri aytasiz. Tashqari devorlari beton, то есть bu devorlar beton. Ichi o'rtalar перегородкалары g'ishtdan terilgan. Ha, g'ishtdan. Keyin uji betonga qo'shimcha yana g'isht terilgan. Ha, ha. Asosiy devor asosiy uyni ko'tarib turadigan podvoldagi o'sha sementni betonga qilingan. Nam chiqadigan bo'lsa, o'zi chet devordan chiqishi boshlaydi, baribir. O'rtada bular, misol uchun, bemalol g'ishtdan qilingani sababi bu yerdan nam chiqmaydi. Xo'sh, xaridorimiz qaysi uyni oladilar? Chilonzor tumanidagi 160 ming dollarga baholangan 2 qavatli uynimi yoki Yunusobod tumanidagi 180 ming dollarlik hovlinimi? Mening fikrimcha, Dilnozapam ko'proq ikkinchi xonadonni olishga harakat qilsalar kerak, qanaqadir ko'ngillari tushganini sezdim. Bularga ko'proq birinchi ko'rsatgan uyimiz yoqdi deb o'ylagandim.
Yunusobod suvi ham shirin bo'ladi o'shaning uchun. Ikkinchi yana uy olsak kerak deb o'ylayman. Endi maslahatlashgan holda albatta. Demak, sizga ikkinchi taklif etilgan uy ma'qul keldi. Tanlovingizni qadrlaymiz. Xaridingiz xayrli bo'lsin.